Mr. Speaker, I move that this House is gravely concerned about the severe human rights abuses taking place against Uyghurs and other ethnic and religious minorities in the Xinjiang Uyghur Autonomous Region, and that it call on the government to work with the United Nations, international partners, and to work with all relevant instruments of international law to bring these abuses to an end. Yeni Zelandiya parlamentiya 4 və 5-ci may günləri Xitayının Uyğurlarla tutqun müəmmiləsini irqi qırğınçılıq deyə etiraf qilish toğrusidagi bir qərar layihəsini 2 gün münazirə qilib, axırı bir dəqiqə ovoz bilan Xitayının qılmışını yığır kişilik hüquq təfsindiciligi deyə elan qılan. 5-ci may Yeni Zelandiya parlamentidagi hakimiyyət peşidiki əmgəkçilər partiyasını öz içigə alğan barlıq partiyalarının qollışı bilan maqullangan bu qarar layihəsi Xitayda Uyğurlarga qarşı eğir kişilik hüquq dəpsendiciliği yüz berib atqanlığını elan qılmay, hökumətni alaqadar xalqara qanunlardaki qorallarını işqə salıb bu dəpsendicilik xatim verişki çaqırgan. Mr. Speaker, I stand in support of parliamentary motion number 1 and I acknowledge the unanimous support across the House for the motion. E hui tai, e hui tai e. Uhi tai, uhi tai e. E hui tai ana koa. Ngā hae manga kei haina. Kei te tuki tō waiwai I te pōro o te paiwai. E hui tai, uhi tai e. The New Zealand government has publicly stated its grave concerns at the growing number of credible reports of severe human rights abuses taking place against Uyghurs and other ethnic and religious minorities in Xinjiang Uyghur Autonomous Region. Since 2018, when reports began to emerge of large-scale extrajudicial detentions in the region, we have consistently called on China to respect the human rights of the Uyghur people and other ethnic and religious minorities. Yeni Zelandiyadagi ikkinchi partiya ACT partiyasining o'tgan hafta parlamentga Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomilasini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilish to'g'risida qaror loyihasi sunishi bilan Uyg'ur masalasi Yeni Zelandiya siyosiy sahnasida munozara qo'zg'algan. ACT partiyasining qaror loyihasi parlamentdagi Yeshillar partiyasi Maori partiyasi qatorliq siyosiy partiya guruhlarining qo'llashiga erishgan bo'lsa-mu, biroq Jacinda Ardern hukumati va uning parlamenti ko'p sonlikni egallaydigan Emgakchilar partiyasining qarish turishiga uchrab, qaror loyihasining aynan ma'qullanishi tahdid qilishgan edi. Shuning bilan parlamentdagi partiyalar qaror loyihasini ovozga qo'yishning oldida murosa qilib, qaror loyihasidagi erkin qirg'inchilik degan so'zni chiqarib aytgan. Qaror loyihasini sunğan ACT partiyasi 5 may radiomizga avatgan bayonotida Emgakchilar partiyasining qaror loyihasini yumshatib, erkin qirg'inchilik degan so'zni ilgitishni talab qilganligi buning qayg'u yaratganligini bildirib, biroq ACT partiyasi buni davomliq irqiy qirg'inchilik deb ataydi degan.